to'g'rimi? Hamma hozir yozishyapti, bizni tomosha qilayotganlar ham ko'p tanqidlarga qolib ketasiz deydi. Va kezi kelib qaysidir ma'noda demak o'sha ijtimoiy tarmoqlardagi katta bir ommaning tanqidiga uchrashdan qo'rqmaysiz. Katta bir tanqidlardan qolib ketishdan yoki bo'lmasam suiqasdlar uyushtirishdan. Tanqid bo'lishligini bu maydonga kirishdan oldin bilaroq kirganmiz. Tanqid bo'lmasa, hamma sizni maqtayversa, inson o'zini bir taftish qilish kerak. Insonni tanqid qilish, tanqidga uchrash qo'rqitmaslik kerak. Sizni kim tanqid qilayotganligi muhim. Agar sizni ahli salohlar, to'g'ri insonlar, yaxshi odamlar tanqid qilsa, bu sizga biroz yo'lni to'g'rilab olishingizni taqozo qiladi. Lekin sizni qo'pol qilib aytganda bugungi kundagi eng jirkanch yo'lni tanlagan, masalan, ayollarni ishtonini kiyib olib, to'yma-to'y xotinlarni ashulasini aytib pul topadigan odam meni tanqid qilsa, men Allohga hamd aytamanki, shunday iflos, razil odamlarga ro'barosida turibman. Ya'ni ular meni tanqid qilyaptimi? Demak, bu ma'noda menga umid bag'ishlaydiki, to'g'ri yo'ldamiz. Yoki qo'liga qurol olib, musulmonlarni otaman deyatgan, o'ldiraman deyatganlar meni tanqid qilyaptimi? Demak, tanqidiga ham bir ma'noda nazar solish kerak. Agar asosli tanqid bo'lsa, eyvalloh, uni to'g'rilashimiz kerak. Lekin asossiz, shaxsiy, primitiv qandaydir adovat ustiga qurilgan tanqid bo'lsa, aytamizki, bu bizga bir ma'noda yutuq baxshida qiladi. Undan tashqari bugun mana ilmiy bahslar maydonida ro'baro'yimizga ateist dahriylar chiqadi. Ular bilan bahs qilar ekanmiz, ilmiy saviyadan javob ola olmaganimizdan keyin ular tanqid ma'nosida haqoratga o'tadi. Bular meni cho'chitmaydi. Undan tashqari siz suiqasd haqida gapiryapsiz. Suiqasd qanday bo'lishidan, ko'rinishidan qat'iy nazar bizning e'tiqodimizda mavjud aqida bor. Ajal bitta bo'ladi. O'lim bir xil asosda keladi. Alloh taolo Qur'oni Karimda "Iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ata va la yastaqdimun" degan. Agar ajallari kelsa, hech qachon ularga bir soat kechiktirish yoki oldinga surish yo'q. Keladi u. Unga biz iymonimiz sobit. Faqat o'sha ajal kelgan paytida iymonli holda turishlik g'amidamiz. Bizni tanqid qilayotgan odamlarni ko'nglini olish maqsadimiz yo'q.